Oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz, opalarimiz uchun mana bunaqa pigmentli mahsulotlar. Oq dog'i imini vitiligo turiga qarshi. Bularda bir kurs ichinasi 3 ta tabletka bitta mazi bo'ladi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan shuni chekib kirasizlar. Assalomu alaykum. Isroil armiyasi bir oy ichida G'azodagi 14 ming nishonga zarba berdi. Isroil mudofaa kuchlari bir oydan beri davom etayotgan operatsiya doirasida G'azodagi 14 mingdan ortiq nishonlarga zarba berdi. Bu haqida Isroil mudofaa kuchlari vakili Daniel Hagariga tayanib, Al Arabiya xabar berdi. Uning da'vo qilishicha, Isroil harbiylari Hamas a'zolari foydalanayotgan 100 dan ortiq yer osti tunnellariga o'tish yo'laklarini 4 mingdan ortiq qurol-yarog' omborlarini vayron qilgan. Ularning aksariyati fuqarolar binolari, masjidlar va bolalar bog'chalarida joylashgan. Biz muvaffaqiyatga erishyapmiz, lekin oldinga uzoq yo'l bor. Hamas terrorchilari sulh bo'lishga o'zlarini ishontirmoqda, ammo sulh bo'lmaydi. Biz oldinga borishda davom etamiz. Biz kuchlarimizni G'azodagi hujumga jamlamoqdamiz, dedi Hagari. Shuningdek, u Hamasning razvedka va qurol-yarog' bo'linmasini boshqargan yetakchilardan biri Muhsin Abu Zinning yo'q qilinganini e'lon qildi. Harbiyga ko'ra, Abu Zin strategik o'q-dorilar va raketalar ishlab chiqarishga mas'ul bo'lgan. Ma'lumot uchun, Isroil va Hamas o'rtasidagi urush 7 oktyabrdan beri davom etmoqda.